Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Us kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda sizlar bilan yangi bo'ladigan sezonning Royal Passning sovg'alari bilan tanishib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, Game for Peace'da yangi sezon 17 sezon kirib kelgan kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha albatta video qilishga harakat qilaman. Anchadan beri video tayyorlaganim yo'q edi. Endi aktivlikni albatta oshirishga harakat qilamiz. Demak, sizdan layiqlar, biz esa boshladik. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz albatta birinchi uroven sovg'alari. Birinchi nimada bunaqangi Scorpion uchun женский skinni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Razrabochiklar albatta женский skinlardan qolishmaydi. Faqatgina nimagadir qirmizi rangda. Nimagaligini tushunmadim. Ayollar uchun albatta yaxshi narsa. Bunaqangi kostyumni ham ko'rishimiz mumkin. Ayol soldat kostyumini bu yerda animatsiyalar bilan cho'chib qilib tayyorlashgan. Bunaqangi protvagazi ham bor ekan. 5-chi rovenda qo'lga kiritishimiz mumkin. Maskasi albatta ajoyib. Zo'r. Bu shlemmi yoki bosh kiyimmi? Menimcha bosh kiyim bo'lsa kerak, cover deb qo'yibdi-ku. Bosh kiyim. Shunchaki bu shlem emas. Bu sezonda albatta yaxshiroq skillar kutamiz. Ko'ramiz deb umid qilib qolamiz albatta, chunki razrabochiklar albatta harakat qilishyapti. Yana X kostyum haqida ma'lumotlar kelgan, bu bo'yicha albatta video qilishga harakat qilaman. Bunaqangi nima ryukzakda ko'rishimiz mumkin, chaqmoqchalik, bulutchalik. Bu bilmadim, lekin bu nechinchi, 3-chi nimaga to'g'ri keladimi? Bayramga. Pabrikda tug'ilgan kuniga to'g'ri keladi. Bilmam, prostoy skillarni ko'proq qo'yishyapti. Royal Passni bomba qilib qo'ygan joylar nima qilsalar yaxshiroq bo'ladi. Full kostyum 50-chi rovning kostyumini bunaqangi avatarkasi ko'rishimiz mumkin, bunaqangi brilok. Briloksiz albatta Royal Passlarimiz chiqmasligi aniq. Yaxshi, zo'r parashyut. Bepul rovenda, 20-chi rovenda biz bunaqangi parashyutni ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Bo'ladi, bo'lmaydi. Bepul roven uchun granata zagruzka bo'lmayapti nimagadir. Zagruzka bo'lsa, keyingi videoda albatta chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Xo'sh, bunaqangi shapka 23-chi rovenda bepul Royal Passga qo'yib qo'yilgan. 25-chi rovenda bunaqangi kostyumni, sariq kostyumni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Kostyumcha juda ham prostokkina qilib tayyorlab berilgan. Nimasiga mosda, o'zini shapkasiga mos qilib tayyorlab chiqishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Kostyumni ko'rib o'tdik. Bu yerda samolyot. Samolyot bunaqangi pulli Royal Passda 30-chi rovenda ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Kostyum yashil, bir neto Royal Pass chiqyapti nimagadir. Bayramga shuncha pabrikda tug'ilgan kuni, nechinchi tug'ilgan kunini bilmayman, 3-chimi, 4-chimi bilmayman, esimda yo'q. Lekin emotsiyani yorishdi. Emotsiyaga gap bo'lishi mumkin emas. 30-chi rovenda bunaqangi emotsiyani qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lar ekan. Emotsiya bo'lmaydi, chidasa bo'ladi. Java nima emasdi, prostokkina emas. Polni ana shunaqa svetda qilsa bor-ku, tapilka M16 atur. Вообще бомба bo'ladi lekin. Ana shu o'zini ko'k qilib svetini tayyorlagan-ku. Xo'sh, akem uchun bunaqangi skinni ko'rishimiz mumkin. Bo'lmaydi, to'g'risi u bepuldagi nima tapilka uchun skin, bundan ko'ra chiroyliroq chiqqan desam adashmagan bo'laman, to'g'risini. Xo'sh, bundan keyingi nimalar bo'lmaydi, mayda-chuyda va 50-chi kostyumi hali zagruzka bo'lmagan ekan. Xo'sh, bu yerda 17-chi sezon skillari va 11-chi sezon yana 8-chi sezon skillarini qaytarishmoqda. Bo'lmaydi, bu uzuklar ko'pchiligimiz bu Royal Passda olganmiz. Yaxshi, ryukzagi, shlemlari. Demak, RP case-larga 17-chi sezon, 11-chi sezon va 8-chi sezon skillarini qaytarishar ekan. Yaxshi, bo'lmaydi. Skillariga gap bo'lishi mumkin emas. Albatta ajoyib. Xo'sh, bu yerda yana qo'shimcha narsalarda nimalar bor? Bularni zagruzka bo'lmagan ekan, albatta zagruzka bo'lgan paytda birgalikda sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Bu yerda
hoş ramka pamka doyum gidiyor kattasını olsayız numara çıkarladı. Hoş ikinci haftalıklayım boruyken hoş 14 kill. Yana numara skarelde 24 kill. Üçüncü haftada klasik maçta 6 kill. Nasıl böyle bulanayım eğer kimyadır kızıq böyle bulanayım tercüme kılıp albatta sizlerge çıkarışke hareket kılamız. Hoş bundan taşqara bizge keledigen krollardan M762 biril üçün buna kangi skinini kuruşumuz mümkün buladı. Albatta bayramge mos dead ski kılıp tayorlayınge. Lekin nima lootboxu vabşi bomba ege. Lootboxu bomba kılıştı. Kilçat yem çotki. Bu birilli nimasi mi shooti mi endi? Klon biril. Oy animatsiyani qarang. Gap yo'qligi. Haqiqiy Game for Peace dan olingan. Chotki. Bomba. Lekin lootboxni vobshe yorib qo'yishdi. Razrabochiklar albatta qurollar bo'yicha juda ham nima qilishadi. Xo'sh, M16 A4 uchun bunaqangi skinni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Killshot ham bomba. Skelet core deb nima skeletal. Oy lootboxni qarang. Bunaqangi skilllarni chiqarish albatta razrabochiklarga ham qiyin bo'lsa kerak. Juda ham ajoyib. Menga yo'qdi mana uzoqroqdan hech bo'lmasa M16 A4 ni umumiy ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Lekin bomba narsa. To'g'risi ko'proq pulni soqqani tayyorlab turishlaringizni so'rab qolamiz. Kim donat qilmoqchi bo'lsa, chiqarmoqchi bo'lsa albatta. Xo'sh, bu yerda Yumpi uchun, bu Yumpi albatta keyslarga chiqsa kerak. Bu premierni menimcha 5 sovrinni iborat bo'lish kerak, adashmasam. Yumpicha bo'lmayman. Hozir yangi chiqqan Yumpini albatta ko'pchiligimiz chiqarib olishga harakat qilyapmiz. O'sha birdaniga ko'tariladigan Yumpi bordi-ku, bayram Yumpisi. Yaxshi, zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Bizda mana bu kompanionni keyingi sezonda chiqadi deb aytishmoqda. Esizlaringizda bo'lsa, buni Game for Peace'ga chiqargan edim. Albatta bu kompanion yaxshi kompanion. Agar emotsiyalari bilan qo'shilsa, Game for Peace'dagidek albatta yaxshi bo'lishi aniq. Ha. Demak, o'sha emotsiyalarni ham birgalikda olib o'tishar ekan. Emotsiyalar alohida bo'ladi bu kompanionni. Demak, kompanion uchun ko'plab emotsiyalar bu bilan birga bizga kirib keladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, bu bo'yicha ham alohida biror bir video qilishga harakat qilib ko'raman. Xo'sh, bunaqangi kostyumni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video ham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike bosing, unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling.